Xotin ustiga xotin olish holatlari ham ming afsus ko'p uchrab turibdi. Bu oxirgi paytlarda bu illat juda avjiga olyapti. Bilmayman qayerdan bu paydo bo'ldi. Toshkent shahri birinchi o'rinda. Hozirgi kunda hayotimizda avj olayotgan yana shunday xunuk yaramas holatlarga chek qo'yish maqsadida alohida qonun loyihasi ishlab chiqilmoqda. Bu qonunda ZAGS hujjatiga ega bo'lmagan shaxslarga shar'iy nikoh o'qigan har qanday mullaga, agar u vallomat bo'lsa ham, jinoiy jazo berish qaror qabul qilamiz. Kimni qarasangiz, dardi shu. Birinchi hayot rasvo chiqyapti. O'zi kalishini yamatib yuradi o'zi. Nafsingga qul bo'lmay o'l, san birinchi oilangni joyiga qo'yib qo'y, ahmoq. Birinchi oilani ahvolini ko'rsangiz, bolasi yetti сапог kiyib yuradi. U kishi ikkinchi xotinni olaman deydi. Ey, san ahmoq, san bu oilangni joyiga qo'yib qo'y san bu narsani. Yana shunga nikoh o'qiydiganlar bor ekan. San nikoh o'qishdan oldin o'yladingmi? San shunaqangi chala bilimdon, shunaqangi ahmoqlar ko'payib ketyapti. 3-400 ming bersa, ikkinchi xotinga nikoh o'qib qo'yadigan, sanaqa razillarni men o'zim bilayta, ko'rasan nima qilaman san. Shaxsan mana shu tumanimizdan inshaalloh 5-6 tasi.